Uyda ko'krakni qanday ko'paytirish kerak? Ayol tanasi kattalashganda ayol bezlari ham o'sadi. O'smirlik davrida ularda kanallar rivojlanadi. Ayol o'zining reproduktiv yoshida bo'lsa, emizish bu bezning asosiy funksiyalaridan biri hisoblanadi. Ko'plab qizlar, ayniqsa o'spirimlar, ko'krakning qancha vaqt o'sishi va bu jarayon qachon to'xtab qolishidan xavotirda. Shuni ta'kidlash kerakki, har bir holat noyobdir. Ammo ko'plab mutaxassislar ayol ko'krakning asosiy o'sishi 16 yoshida to'xtaganiga ishonishadi. Biroq ba'zi omillar ko'krak 20-22 yoshgacha o'sishi mumkinligiga ishonishadi. Bularning barchasi qizning metabolizmi, uning gormonal foniga, shuningdek yashash muhiti va tashqi ko'rinishiga bog'liq. Biroq yuqorida aytib o'tilgan yoshdan keyin ham byust hajmi o'zgarishi mumkin. Ko'krak qafasi o'lchamini siz o'ylagandan ko'ra tez-tez o'zgartiradi. Ko'krakning ortiqcha 18 yoshgacha o'sishiga qaramay, uning shakli va hajmidagi o'zgarishlar 30 va 50 yoshda kuzatilishi mumkin. Ko'krak asosan yog' to'qimasidan hosil bo'lganligi sababli uning hajmi ayolning qancha vaznga ega ekanligiga bevosita bog'liq. Bunga qo'shimcha ravishda ko'krak shakli va uning hajmi ko'pincha homiladorlik holatiga sezilarli ta'sir qiladi. Buning natijasida byust nafaqat kattalashib qolmaydi, balki pasayadi. Ko'pincha tananing bu qismining o'sishiga gormonal o'sish ta'sir qiladi. Ko'pincha bola tug'ilgandan keyin yoki o'smirlik davrida. Bundan tashqari ko'plab qizlar ular uchun yaqinlashib kelayotgan xas ko'rish alomatlaridan biri ko'krakning shishishi ekanligini ta'kidlashadi. Shunga ko'ra bu davrda u kattalashadi, ammo quyida tariqasida hayzdan keyin darhol hamma narsa normal holatga qaytadi. Har bir ayolda bitta sut bezlari boshqasiga qaraganda ko'proq. Agar siz to'satdan sizning bitta ko'kragingiz boshqasidan biroz kattaroq ekanligini bilsangiz, vaqima qo'ymang va xijolat bo'lmang. Aslida deyarli barcha ayollar bu bilan ajralib turadi, lekin hamma ham buni sezmaydi. Ma'lumki, inson tanasi umuman nosimetrik emas. Turli juftlashgan organ ularning odatda tuzilishi, shakli, hajmi va ko'krak qafasidagi farqlar ham bundan mustasno emas. Deyarli barcha ayollar ko'kraklaridan biri ikkinchisidan bir oz kattaroq bo'lishiga e'tibor berishadi yoki ular nippellar yoki piyo shakllari orasidagi ahamiyatsiz farqlarni ko'rishadi. Va shunga qaramay, agar bu fakt sizni jiddiy tashvishga soladigan bo'lsa, unda siz mammolog tomonidan ko'rikdan o'tishingiz mumkin. Agar ko'krak hajmidagi o'zgarishlar yaqinda ro'y bera boshlagan bo'lsa-yu, ammo oldin sizga aniq bo'lmagan bo'lsa, bu ayniqsa zarurdir. Uyda ko'krakni qanday ko'paytirish kerak? Ma'lumki, ko'krak hajmiga ta'sir qiluvchi eng muhim omillardan biri yog' to'qimasi, shuningdek uning miqdori hisoblanadi. Shunga ko'ra tanangizdagi yog' qancha ko'p bo'lsa, ko'krak qafasi shuncha ko'p bo'ladi. Kilogram olgach buni ko'rasiz. Ammo bu usul tana vazniga ega bo'lmagan qizlar uchun ko'proq mos keladi. Ba'zi manbalarga ko'ra, ko'krakni ko'paytirish to'g'ri massaj tufayli yuzaga kelishi mumkin. Maxsus kremlardan foydalanish tavsiya etiladi. Agar siz kilogram ortishi yoki sport bilan shug'ullanish tufayli ko'kragingizni ko'paytirishga qaror qilsangiz, sog'lom ovqatlanish haqida unutmang. Siz yog'siz proteinni iste'mol qilishni ko'paytirishingiz kerak. Shuningdek, shakar va zararli yog'larga boy ovqatlarga suyanmang. Shubhasiz, byustni kattalashtirish haqida o'ylayotgan ko'plab ayollar jinsiy aloqa paytida ko'kraklarni odatdagidan ko'ra ularga ko'proq yoqimli ko'rinishini payqashdi. Buning mantiqiy izohi bor. Jinsiy aloqadan oldin u paytida va undan keyin ayol odatda uyg'onadi va shu vaqt davomida ko'kragiga qon quyiladi va u ko'proq hajmga aylanadi. Shunday qilib, yuz hajmini chorakka ko'payadi. Sut bezlarini qanday qilib kattalashtirish mumkin? Xalq himoyasi. Ba'zi ayollarning fikriga ko'ra, agar siz non po'stini dietangizga qo'shsangiz, unda bir necha oydan keyin byusti yanada kattalashganini sezasiz. Buning uchun siz uni dorixonadan sotib olishingiz, suv hammomida kamida yarim soat qaynatishingiz kerak. Bulyonni sovutib oling va kuniga 3 marta yarim stakan uchun oling. Ilang-ilang yog'i bilan issiq kompress ham yaxshi tandov bo'lishi mumkin. Uni qo'llagan holda dengiz tuzi bilan sovuq suv kompressini tayyorlang. Ushbu kompresslarni 8-9 marta qiling. Ushbu protseduradan so'ng teriga bodom yog'ini surting. Yog' moylarini ishlatishdan oldin ularning tabiiy ekanligiga ishonch hosil qiling.
Bundan tashqari siz qulupnay barglaridan choyni muntazam ravishda ishlatishingiz mumkin. Osh qoshiqni qo'ying. Barglari 1 stakan qaynoq suv qo'yib, oddiy choy kabi iching. Mashqlar. Uyda ko'krakni ko'paytirish uchun tanangizga zarar bermasdan mashqlar uchun murojaat qilishingiz mumkin. Ular ko'krak mushaklarini kuchaytirishga va ko'krak qafasini mashq qilishga yordam beradi va bu o'z navbatida ko'kragini ko'taradi. Ushbu usul juda yosh qizlar va yoshdagi ayollar uchun mos keladi. Butun tanani ohangga soladi va bir vaqtning o'zida ko'kragini bir o'lchamga oshiradi.